Navbatdagi o'ta jiddiy aromatlarimizdan biri bu Tom Ford tabakka vanil aromati. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan aromat selektor shot. Qo'limdagi aromat bu Amerika brendiga tegishli bo'lgan Tom Ford brendi va atirning nomi tabakka vanil. Nima uchun bunday nom berilgan? Haqiqatan ko'proq tabakning hidi keladi. O'ta jiddiy, o'ta kuchli, o'ta bir haybatli, bir seriyozroq aromatlardan bo'ladi. Vanil nota deganda ko'pchilik o'ylashi mumkin, albatta demak bu shirin ekan deb o'ylashi mumkin, lekin bunda shirin notalarni ko'rmaysiz. Odatda bu atirni tavsiya berardim, boshqa atirlarni hidlab ko'rganingizda, do'konga kelganingizda. Kim buni bitta olib shuni hidlab ko'rsangiz, yaqqol sezasiz, boshqa atirlardan birdaniga ajralib ketadi va kuchliligini, o'zgachaligini birdaniga his etasiz. Aromat o'ta jiddiy, savlatliroq bo'ladi va shu bilan birgalikda unisex bo'ladi. Erkak va ayollarga birdek tushaveradi. Albatta ko'proq aka-ukalarimizga tavsiya qilgan bo'lardik, lekin doimo bir narsani aytib o'taman. Shunday opa-singillarimiz ham borki, aynan mana shu usuldagi jiddiy hidlarni xushlovchilar ham yo'q emas, juda ko'p bo'ladi. Tavsiya qilgan bo'lardim, albatta boshlanishda ishlatib ko'ring, hech bo'lmaganda 10 ml va 10 ml sizga 150 ta sepish bo'ladi, ancha muddatga yetadi u ham. Aromatining tarkibida kakao notalari va har xil ziravorlar ko'rsatilgan, tabak, yog'och notalari va shu bilan birgalikda eng asosiy notasi bu o'sha tabachnalistlar bo'ladi. Aynan tabakning hidini yaqqol sezib turasiz. Juda bir kuchli, kuz qish fasli uchun qaynoq aromatlardan bo'ladi. Tavsiya beraman, ishlatib ko'ring va dastlabki xizmatimiz butun O'zbekiston bo'ylab bo'ladi. Tabakka vanil.